Ko'zim, jonim, nabiram, bugun sen yangi hayotga qadam qo'yadigan kuning. Shukr Allohimga. Alloh senga sog'lik, baxt va tinchlik bersin. Uying muhabbat va barakaga to'lsin. Eringga mehribon va hurmatli bo'lgin. Sening muhabbating oilangning mustahkamligidir. Har bir qiyin kuningda sabr qil, duo qil. Alloh seni albatta eshitadi. Sen baxtli bo'lsang, butun oilang baxtli bo'ladi.